Menga qara. O'zing nimani xohlaysan? Bu savolni menga hech kim bermagan. Ozodlik. Men inson bo'lishni istardim. Nega o'zingni ozod qilmaysan? Oygilam, mana bu yigitchani nima deganini eshitdingmi? Jinozor bo'lishi uchun chiroqning egasi bitta tilagini shu ishga bag'ishlash kerak. Bu voqea esa so'nggi bor 4-haftoshanba kunida bo'lgan shekilli. 3-tilak bilan seni ozod qilaman. Oxir shunaqangi narsaki, qanchalik katta bo'lsa, undan ham kattarog'ini xohlaysan. Men unaqa emasman. Ko'ramiz. So'nggi tilak. Eshit. Jin, tayyorman, bo'la qol. 3-tilak. So'nggi tilak. Xo'sh. Sen ozod bo'lishingni xohlayman. Nima? Все твои обещания пустота.